Bir kuni Albert Eynshteyn dars paytida doskaga yozdi: 9 ning birga ko'paytmasi 9, 9 ning ikkiga ko'paytmasi 18. Shunday qilib, u 9 ning 10 ga ko'paytmasi 91 ga tengligiga qadar davom etdi. Eynshteyn xato qilgani uchun sinfdagilar kulib yuborishdi. Axir 9 ning 10 ga ko'paytmasi 91 emas, balki 90 ekanligini hamma biladi-ku. Talabalar uning ustidan kulishni boshladi. Eynshteyn hammaning jim bo'lishini kutib, shunday dedi: 9 ta masalani to'g'ri yechganimga qaramay, hech kim meni tabriklamadi. Ammo bitta xato qilishim bilan hamma kulib yubordi. Bu shuni anglatadiki, inson qanchalik muvaffaqiyatli bo'lmasin, jamiyat uning eng kichik xatosini ham payqaydi. Shunday ekan, bugungi saboq shuki, xatolar bu jarayonning ajralmas qismi. Eynshteyn aytganidek, hech qachon xato qilmaydigan yagona odam bu hech narsa qilmaydigan odamdir. Agar Millionerlar klubiga obuna bo'lgan bo'lsangiz, tabriklayman. Siz har kuni 1% ga o'syapsiz.